ACI Studiyası namoyiş eder. ESX Productions bilan hamkorlikda. Rollerde Joseph Cross, John Piper Ferguson, Nicole Badan, Brando Etten, Eric King, Sherry Stringfield ve başkaları. Sahnalaştırucu rassom Nico Willibongs. Montajçı Brad Hedlund. Bastakor Jamie Christensen. Tasvirchi Ruben Steinberg. Ssenariy mualliflari Steven Sarno va Alex Ranarivella. Tug'ma poygachi. Rejissyor Alex Ranarivella. Nimalari bor? IT-35 rusumli yangi turboreaktiv. Bo'ladi. Misha motorni sovutish uskunasi, yaxshi. Maxsus nazorat tizimi. Qoyil. Ana shunaqa og'ayni. Uni qara. Homiylarning mashinasi. Oshnamizni omadi kelganga o'xshaydi-ku. Homiylardan mashina olibdi. Ishlar besh-ku. Endi nima qilasan, Kruger? Katta poygada qatnashmoqchiman. Qoyil. Unda dastxat olsam bo'larkan, yulduz bo'lib ketganingda eBay'ga sotaman. Deni, esing joydami? Bu mashinada kelish mumkin emas. Xavotirlanma, Mike. Shunchaki ko'rishgani keldim. Ichganimiz yo'q. Homiylar bu yerga kelganingni bilib qolishsa, holinga voy, ishingdan ayrilasan. Nahotki, kimni ko'ryapman? Qirolga ehtirom ko'rsatgani keldingmi? Toni, yana g'ashimga tegsang, o'zingdan qo'rq. Yangi mashinamda hech kim menga yeta olmaydi. Chiranmay qo'ya qol. Quloq solma unga. Jahlini chiqarmoqchi. Mayli, bundayroq mashinada qaytaman. Hammasi adolatli bo'lsin. Xullas menga baribir, yo bellash yoki qorangni o'chir. Bugun emas. Ha, toshingni ter. O'zingni ko'rsatgani kelibsan-da. Balki mashinaning oldida suratga ham tusharsan, bolakay. Men haqimda nima deyishmasin, Kruger. Maydonga tushsam, jangsiz. Aslo taslim bo'lmayman. Xo'sh, bo'pti, bellashamiz. Qoyil, kelishdik. Boshladik. Qoyil. Jiddiy aytyapsanmi? Bormi? Hammaga masxara bo'libmi? Qo'ysang-chi ularni, hammasiga tekin tomosha kerak. Barcha mashinalar markazga, Spencer Street 10-19 ga. Sadan eshitdim, bu yerga politsiya kelyapti. Chalg'itma. Esingni yig'sang-chi, jinni bo'lganmisan? Nari tur, 10 soniyadan keyin boshlanadi.
Omonmisiz? Ha. Yaxshi. Qo'lingizni ko'taring. Hibsga olindingiz. Oyoqlar kengroq. Ko'ngilsizliklarga uchramasligim uchun jamoaga qo'shilishga ruxsat bergandim. Jilla qursa bir marta foydali ish bilan shug'ullanarmikansan degandim. Hammasi jonimga tegdi. Yo xudo. Yana nima bo'ldi? Menimcha bekor keldik. Janob Afshar, ming bor uzr. Hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirmoqchisan? 100 ming dollarlik mashinada ko'cha poygasida qatnashganingnimi yoki politsiya mashinasiga qanday urilganingnimi? Yaxshiyam hech kim jabrlanmadi. Tushunaman, xato qildim, ammo g'irtentak ekansan. Qaddingdan oshib ketding. Bo'shsan. Hammasini to'laydim. Bo'shsan. Bo'ldi-da, niketdik. Uzr janob Afshar. Gapingga quloq solsam bo'larkan. Buqqaga o'xshaysan. Qizil rangni ko'rsang, tamom. Quloqing tom bitadi. Bu nima sohi? To'g'ri. Xafa bo'lma, oshna. Hammasi joyida bo'ladi. Nima gap? Senga yaxshi bo'lsin deymiz. To'g'risi, shu bois biz otangnikiga jo'natmoqchimiz. Nima? Bo'lgan voqealarni unutishing uchun boshqa joyga ketishing kerak. Nima, u bilan gaplashdinglar? Bugun ertalab. Sizga mana bu aql o'rgatdimi? Yo'q, Jo umuman aralashmadi. Borgan sari aytib ketyapsan. Tezlikni oshirganing uchun jarima, ko'cha poygalari, endi esa to'qnashuv. Bu kechda nima bo'lishini ham o'ylashga qo'rqaman. Meni 5 yildan beri ko'rmagan odamning oldiga jo'natyapsizlarmi? Piyonistaning. U piyonista emas. Hali shunaqami? Qo'limdan kelgancha harakat qildim. Ortiq chidolmayman. Bormayman. Shu yerda yashayman. Bormayman. Boshimni qotirma. Gap tamom. Borasan. Milliy poygachilar assotsiatsiyasining maktab o'quvchilari jamoasi a'zosi. Salom, Liz. Salom. Ko'rinishing chakki emas. Seniki ham. Ko'rinishing chakki emas. Seniki ham. Salom o'g'lim. Salom Frank. Xo'sh, men bilan ketasanmi? Thank you.
Mashinang chakki emas, Denni. 2003-yilmi? 2004. 4-chi degan. O'zing yasatdingmi? Mitti o'rtog'im bilan. Qoyil. Ancha qimmatga tushgandir. O'g'ay otang saxiy odam. O'zimni pulimga olganman. G'ashimga tegish shartmi? Ha. Gapim yoqmadimi? Xo'sh. 18-ga kirgunimcha chidashga majburman. Kutub nima qildik? Bora qol. Qani? Tuyog'ingni shiqillat. Mendan nafratlanishing mumkin, lekin baribir qochib qutula olmaysan, tushundingmi? Tushunyapsanmi? Senga yoqish uchun dumini likillatadigan, gunohimdan o'tarmikin deb qaltirab turadigan ahmoqing yo'q. Buni onang uchun qilyapman. Bechorani rosa qiynabsan. Tushundingmi endi? Undan qarzdorman. Rostdanmi? Mendanchi? Boshimni qotirma. Bradfordga xush kelibsiz. Mana uyiga ham keldik. Hali ham sotmabsiz-da? Ha. Shaqillab qolgandir. Mana kulbay vayronam. Xo'sh. Endi bu yerdagi qoidalarga amal qilishing kerak. Xizmatkorlar yo'q. Hamma yog'ni o'zing tozalaysan. Ana bu yerda ovqat pishirasan. Bunisida idish-tovoq yuvasan. Seni xonang. Savollar bormi? Mashinamni tushursam bo'ladimi? Haydovchilik guvohnomang yo'q-ku? Bor, vakolati cheklangan xolos. Faqat maktabga va ishga haydashim mumkin. Boshqa hech qayerga bormaysan, shundaymi? Tushunarli. Narsalaringni qo'y. Uyog'iga o'zim. Nima qilmoqchisan? Turbo reaktiv qo'yaman. Oddiygina narsa. Demak, tezlikni oshirmoqchisan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Juda soz. Yordamchi olmoqchi edim. Afsuski, pul yo'q. Har kuni darsdan keyin iste'dodingdan shu yerda foydalanamiz. Birga ishlaymiz. La'nat. Ko'rsatkichlarga qarab tur. 11:30 dan tushsa, darrov ko'tar.
Biror narsa chiqish qiyin. Moya yegani qoladi. 12 yarimga chiqarmoqchiman. Ixtiyoring. Porsche dosh bera olmasa o'zingdan ko'r. Bo'pti. Bosim oshyapti, qara. To'g'rilaymiz. Hozir ko'rasan, qizaloq. Salom, Max. Yapon mashinang qani? Chak emas. Yoz bo'yi unga qaradim. Qoyil. Ko'ramiz, biror ish chiqqanmikin. Mayli. Bizda turbo reaktiv kuchli. Adabini berib qo'y. Jake, qo'ya qol shuni. Jake, kerak emas. Jake, to'xtat. Max, barakalla. Gazni bos. Yaramas. Bo'shashma. Tezroq. Seni qarayu. Joydami? Ag'darilib ketsa nima bo'lardi? Qo'ysang-chi, balo ham urmaydi. Bo'ldi qil, qo'mrayma. Maktab poygasi. Bosh sovrin Milliy poygachilar assotsiatsiyasining maxsus stipendiyasi. Sovrin chakimas, to'g'rimi? Ha. Eng yaxshi poygachilar maktabi. U yerga eng zo'r poygachi jamoalar qabul qilinadi. Qatnashish uchun tezkor mashina kerak. Shu ham muammo bo'ldi-yu. Seni qayerdadir ko'rgandekman. Eslolmading. Yo'q. Qaranglar, yana bitta talabgor-ku. Bu plakatni bekor osishdi, bechora bolalar endi umidvor bo'lishadi. Qalay, bopladimmi, Max? Ismim Mr. Briggs. Ogohlantirib qo'yay, mendan osongina baho olaman deb xomtama bo'lmanglar. Mashinalarni jiddiy o'rganamiz. Jake. Bu senga ham taalluqli. Menga? Ha. Kimligingni menga farqi yo'q. Darsimda jim o'tirib, bergan vazifalarimni bajarasan. Tushundingmi? Xuddi shunday sir. Xo'sh. Unda o'rtoqlaringga aytchi, tezlikni oshirishda val tizimining o'rni qanday? Tushunmadim, nima?
Sen. Tushuntirib ber. Bu tizim kiritish klapani faoliyatini muvofiqlashtiradi. Taqsimlovchi val tezkor harakatlanayotganda. Temir tersak bilan ishim yo'q. Hozir AQShda chiqarilayotgan mashinalarda bu tizimdan keng foydalanilyapti. Masalan, yangi Mustangda. Shunaqasida yurarding shekilli. Chakki emas. Isming nima? Deni. Familiyang ham bormi, Deni? Kryuger. Frankning o'g'limisan? Otang kelishingni aytganda, ancha sho'x deb ogohlantirganda ham muammo chiqarmaysan degan umiddaman, Deni. Xo'p. Yaxshi. Demak, Frank Kryugerning o'g'li ekansan-da. Poygada qatnashmaslik uchun yana bir bahona. Poygada qatnashsam bo'ladimi? 18 ga to'lganmisan? Yo'q. Otangga imzolatib olib kel. Senga 2 hafta muhlat. Deni. Ana ularga quloq solma. Otang ajoyib poygachi edi. Barcha yangi kelganlarni aktyorlik mahorati darsida qutlayman. Ismim Parker xonim. Ilk darsni doim dastlabki taassurot mashqidan boshlaymiz. Talabgorlar bormi? Xo'sh, ko'raylik-chi, oxirgi qatorda o'tirgan yigitcha. Ha, siz. Ismingiz nima, sir? Deni. Deni, iltimos, yonimga turing. Xo'sh, kim Deni haqidagi ilk taassurotlarni aytadi? Jessica? Aytadigan biror gaping bordir? Marhamat, ilk taassurotlaring. Shahrimizga yaqinda kelgan. Yaxshi, juda soz. Davom et. Boshqa fanlardan joy qolmagani uchun shu yerga kelgan. Nega bunday deyapsan? Shakspirdan parcha o'qiydigan odamga sira ham o'xshamaydi. Sen ham shunaqa $400 jinsi kiygan maktab go'zali. Shakspir qahramonlaridan istaganingni so'ra. Ikkitasi haqida gapir. Romeo va Julietta. Uni 5-sinf sinf bolasi ham biladi-ku. Istaganingni so'ra degandingku. Endi navbat seniki. Ancha qiyin savol. Mashhur qahramonlari ko'p. Macbeth, Sherlock, Desdemona, Otello, Gamlet. Navbat senga. Chindan ham shularni Shakespeare yozganmi? Barakalla. Pak. Tushunmadim, nima? Pak. Yoz tunlaridagi orom asari qahramoni. Ayyor Robin, tungi darbadar. Kimlardir internetda Shakespeare asarlarini rosa qidiribdi-ku. Aktyorlik mahorati darsini nega tanlaganini qayerdan bilding? Bu maktabga o'tganimda men ham shunday qilgandim. Sen ham ko'chib kelganmisan? Qachon? Ancha bo'ldi. Tampadan kelganman. O'zingchi? Ensinodan. Vodiy farzandiman degin? Ha. Bradfordga kelib, hafsaling pir bo'ldimi? Zerikarli shahar. Tez orada yoqib qoladi. Umid qilaman. Bugun kechqurun o'tirish qilyapman. Sen ham kel. Haligi nima desam ekan? O'tirishlarni yoqtirmaysanmi? Mana bu manzilim. Balki o'ylab ko'rarsan. Kechikyapsan. 15 daqiqadan beri kutyapman. 3ta mashinani tuzatish kerak. Tezroq bo'la qol, yana 2tasi bor. Almisoqdan qolgan mashinalarni tuzatmaganman. Almisoqdan qolganmish. Jilla qursa o't oldirgichni almashtira olasan. Kompyuterda boshqariladigan tizimlarni sozlayman. Karburator va boshqa eski tuskiga toqatim yo'q. Pastinka simon uskunani ol.
Qayerda qoldi u? Bilmasam, menga umuman keragi bo'lmagan. Mana uni to'ldir. Qahvaxonaga ketyapman, birga bormaysanmi? Qornim to'q. Ixtiyoring. Salom Deni, qalaysan? Qayerda ko'rganimni esladim. Qo'ysang-chi, hammasi o'tib ketdi. O'tib ketdi? O'tmishga qiziqamiz. Ismim Max, bu esa Gari. Senga o'xshagan mashhur yigit Bradfordda nima qilyapti? Mezbon qizni taniysizlarmi? Bo'lmasam-chi. Salpal. Birga borsak nima deysan? Mayli. Bassaynini qara. Shug'ullansam bo'larkan. Ichishga biror narsa olib kelaylik. Senga ham olaymi? Yo'q, rahmat. Ixtiyoring. Odam juda ko'p-ku, Jessica. Jake qani? Qo'ysin-chi, Rachel. Ikki marta uchrashdi. Menga umuman yoqmadi. To'g'ri, lekin birortasini tanlashing kerak-ku. Maktabimizning eng zo'r yigitlari kelishgan. Qara, aktyorlik darsidagi anavi bola ham kelibdi. Kriuger. Nima bo'pti? Nima, uni ham taklif qilganmiding? Ha, bolalar bilan tanishsin. Diddan ham bergan ekan. Botaniklar bilan turibdi. Ularni ham chaqirganmiding? Senga xalaqit qilishyaptimi? Andrewsni ko'rdingmi? Kichkina Pitnichi. Ana u. Ko'ryapsanmi? Salom. Salom. Kelmasang kerak deb o'ylagandim. Mezbon xonim shaxsan taklif qilgan. Ishdan qochib keldim. Xonim xursand. Juda soz. Xo'jayinim juda qattiq qo'l. Tinchlikmi, ustaxonangdan chiqib qolibsan? Qadirdon damlarni eslamoqchiman. Frank Kruger o'zingmisan? Xushyorligingda tanimay qopman. Aytgancha bu yerda viski sotishmaydi. Oktyabrda ichishni tashlaganimga bir yil to'ladi, Jimmy. Yangi mashina olibsanmi? Nimalar deyapsan? Doim shunda yurganman. Ha, esladim. Axir faqat orqa oynadan ko'rganman-da. Hazil kash bo'lib qopsanmi? Salom, ishlar qalay? Ota-onang kelib qolishmaydimi? Hazillashyapsanmi? O'g'ay otam ruxsat bergan. O'zicha menga yaxshi ko'rinmoqchi. Meniki esa qanday qutulishni bilmasdi. Jessica'ni ko'rmadinglarmi? Hoy, ana u Kruger vaqtni bekor o'tkazmas ekan. Shuning uchun Bradfordga keldingmi? Shunaqa, otam shu yerda yashaydi. Bu yerda pishirib qo'yibdim-a? Demak, zerikayotgan ekansan-da. Endi zerikmayapman. Jake? Nimalar qilyapsan? Gaplashib turgandik. Xalaqit bermadimmi? O'zingni bos, Jake. Xo'jayilik qilma. Menga qara, salgina tortishib qoldik. Hali kelishib ketamiz. Rostdanmi? Qanday qilib? Doim faqat o'zing va mashinang haqida gapirasan. Nima bo'pti? Qizaloqlar. Nima xohlayotganlarini o'zlari ham bilishmaydi. Bo'ldi, bas qil, qo'pollik qilish shart emas. Xo'sh, nima qilasan?
O'pkayni bos. Muammo kimga kerak? Kechikding. Yo xudo. Nima? Kamlik qildimi? Ha? Bosh yanami? Yo'q, qoldimi? Bas qiling. Gapir. Bosh, tur o'rningdan. Qani, bir ko'raylik-chi. Tur. Bor yo'g'i shumi? Yetar. Ajratinglar ularni. Qoyil. Deni basqin. Barakalla qahramon. Ketdik ortidan. Tezroq. Tezroq. Anata. O'ldim deyaver. Shoshmay tur hali. Hozir adabini beramiz. Qani? Nega qochyapti? Mashinamda ikkita anqov bo'lgani uchun. Politsiya uchramasi bo'lgan. Irodan kuchli ekan oshna. Har kuni bir ish chiqarmasa bo'lgani. Xuddi o'zimga o'xshaydi. Undan battar eding. To'g'ri. Yaxshi yigitga o'xshaydi. Unga biroz vaqt ber. Tinchgina yursa bo'lgani. Sendan yaxshi murabbiy chiqadi. Yaramas. Qoch. To'xta, Kruger, shunchaki gaplashib olamiz. Qo'lga tushdik. Bo'ldi. O'ngdagi muyulishda. To'xta, yaramas Kruger. Yetib ol. Bo'ldi, tamomsan. Uni o'ldiraman.
Tezroq bo'la qol, yana kechikma. Mashinam yurmayapti, eltib qo'ya olmaysizmi? Bechorani qiynadingmi? Uyga o'zim yetib olaman. Hoy, rostanam Jekni Mustangga changingda qop ketdimi? Oshna, mashina shunaqa zo'rmi? Kryoger, ana u yoqqa o'tir. Demak, bugun tez alangalanuvchi yonilg'i haqida imtihon topshirasizlar. Oshna, rostanam Jekni changda qoldirding? Tushlik paytida hamani og'zida shu gap. Mashinasida ikkita yo'lovchi bor edi, meniki esa yengilroq. Qo'yib o'tgan bo'lsam nima qipti? U tumanimizdagi eng mohir poygachi. Ko'cha poygasida hali hech kim unga bas kela olmagandi. Otasi ustaxonaning xo'jayini, istagan ehtiyot qismini topa oladi. Rostami? Jekni mashinasi maktabimizni mashhur qilgan. Lekin tuzukroq futbolchilarimiz yo'q. Sen ham poygachimisan? Ha, ammo mashinam buzilib qoldi. Kim bilan o'ynashayotganingni bilasanmi? Voy, o'zingni bos. Mushlashishga balo bormi? Agar zo'r bo'lsang, poygada ko'rsat o'zingni. Orani ochiq qilmoqchimisiz? Marhamat. Poyga maydoni muntazir. Maktabni oldida uchrashamiz. Darsdan keyin senikiga boraymi? Albatta. Deni. Salom. Salom. Labing qalay? Yomonmas. Maktabda hamma faqat sen haqingda gapiryapti. Hech kim tanimasa yana ham yaxshi bo'lardi. Rahmat. Arzimaydi. Shunchaki senga qo'pollik qilgani yoqmadi. O'zingni pakka o'xshab tutding. Bu yaxshi deganimi? Uchrashuvga taklif qilsam maylimi? O'ylab ko'raman. Mashinam buzilib qoldi. Senikida ketaman. Hamma orzu qilayotgan mashinaya? Hech kimga aytma. Oy oxirida bo'lar ekan. Hazillashyapsanmi? Bosh sovrin poygachilar maktabida o'qish. U yerda eng mohir bilaman. Nazarimda hozircha poyga haqida o'ylamaganing ma'qul. Tana qilishingizni bilardim. Og'zingga qarab gapir. Ayniqsa biror narsa iltimos qilayotganing. 7 yildan beri hech narsa so'ramagandim. Qo'l qo'yish shunaqa qiyinmi? Imzoim kerakmi? Unda boshqa ko'chada poyga o'ynama. O'ynaganim yo'q. Kimni aldamoqchisan? Seni qarayu. Nima, tezkor mashina faqat senda bormi? Yana mexanika ekan. Avtomat korobkali Porsche'ni boshimga uramanmi? Men o'ylagandan ko'ra ancha jasur ekansan. Kamarni taqib ol. Qayerga boramiz? Qishloqchilar qishlog'iga. Qishloqchilar qishlog'i. Tushunarli. Borganmisan? Yo'q. Mashina haydashni kim o'rgatgan? Ancha mohir ekansan. Boshqa qizlarga o'xshamaymanmi? Bu gapni sen aytding, men emas. Shu mashinada o'rganganman. Men esa eski ko'k Honda'da. Bu mashina dadamniki edi.
Uni bolasidek avaylardi. Sotib olish uchun yillab pul yiqqan. Bundan otamni jahli chiqardi. Otamni o'rta yoshli kabriolet deb atardi. Yap yangi mashinaning hidi hali ham esimda. Dadamning aytishlaricha, faqat Porsche'dan shunaqa hid kelarmish. Hidi yo'qolib qolishidan qo'rqaman. Shu bois uni juda kam minaman. Yoki nimadandir siqilganimda. Shunaqa paytlar bo'lib turadi. Vafot etganiga ancha bo'ldimi? 3 yil. Uzr. Hammasi joyida. Eshitishimcha, dadang NASCAR poygasida qatnashgan ekan. 250 km soat tezlikda to'siq qurilib, oyog'ini sindirmaguncha. Qoyil. Shunaqa. O'lishiga sal qolgan. Deyarli arvohga aylangan. Yoningda turadi-yu, lekin gaplasha olmaysan. Endi kelishib oldinglarmi? Unchalik emas. Hammasi juda g'alati. Nima? U bilan gaplashishga harakat qilyapman. Ammo unga aytadigan gaplarim juda ko'p. Bundan ham battari bo'lishi mumkin. Ishon. Mashinada sayr qilamizmi? Bo'pti. Nima gap? Mashinamga qarab bera olmaysizmi? Dam olish kuni qaraymiz. Bugun ishlarim ko'p. Mayli. O'zim amallayman. Nima bo'lgan o'zi? Yonoqlar kelyapti. Uchqun bor. Uzatmaning qayishi butun, vakuumli tarmoq joyida, tushunmayapman. Odatda sinov dasturlarini maykdan olardim, hozir buni iloji yo'q. O't oldirib ko'rchi. Nega qarab turibsan? Tirsakli valning datchigi esingdan chiqdi. Bor gap shu. Bu ahvolda val siljib ketishi aniq. Uni tekshirib ko'rish xayolimga ham kelmabdi. 2.5-talikmi? Ha. Bunaqa injektorda turbo reaktiv to'liq tortish qiyin. Doim zo'r tortadi. Hech ham pand bermagan. Bundan ham yaxshiroq qilish mumkin. Xo'sh. Xizmat haqi evaziga ehtiyot qismga borib kelasan. Qayerga? Kendall ustaxonasiga. Raqobatchimizdan olamizmi? Raqobatchimiz? Qiladigan ishim ko'p. Pep Boys'ga borishga ulgurmaysan. Xizmat bo'lsa aytaver. Rahmat. Menga qara. Tepkini bosishdan oldin ko'zingga qara.
Chindan ham hammasi joyidami? Hamma detallarni ko'zdan kechirdim. Uchta uchish kerak. Olib ketaver. Tayyor. Juda soz. Bugun kechqurun kollejdagi raqibim bilan poygam bor. Adabini berib qo'yasan. Jamoamda qatnashsang albatta. Salom. 7:30 da uchrashamizmi? Uzr. Men bora olmasam kerak. Ishim ko'payib ketdi. Mayli. Ming bor uzr. Kel, yaxshisi ertaga uchrashamiz. Ha, albatta. Kelishdik. Rahmat, go'zalim. O'zim qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Ko'rishguncha. Salom. Esing joyidami? Jake do'stlar bilan seni ko'rib qolsa o'ldim deyaver. O'zingni bos, shunchaki ko'rgani keldim. Ixtiyoring. Qal, Jake, bo'sh ketma. O'ldim deyaver, yigitcha. Haftadan yigitcha qo'l tormizini tushirmaganga o'xshaydi. Afsus. Salom, Rachel. Danny bilan uchrashuvda bo'lsang kerak deb o'ylagandim. Kelolmadi. Aytish-chishi ko'pmish. Yo'q, poygaga keldi. Mana, ro'paramda turibdi. Tezligi taxminan soatiga 190 edi. Demak, tezlikni oshirmagan. Shunaqa desa ham bo'ladi. Jack bemalol yutdi. Bo'pti, ko'rishamiz. Xayr. Voy, kimni ko'ryapman? Qo'rqmay, Kryuger. Salomlashmay ketaverasan. Kryuger. Tomoshaga kelibsan-da. Poygani yaxshi boshlay olmagandik. Yulduzligingni bilmagan ekanman. Internetni titkilab bildim. Los Angelesda katta odam ekansan. Bu yerda kim bilan ham bellashardin? Hamma yapon mashinasida bo'lsa. But omading kelib baquvat homiy topgan ekansan. O'zim ham hayron bo'ldim, nahot noshud Kryugerning o'g'liga omad kulib boqsa. Jim bo'l, Jake. Kim ma'lum bo'lishcha, homiyning mashinasini dabdala qilibsan. Endi bunisi haqiqiy Kryugerga o'xshadi. Hozir bu yerdagilar seni mendan zo'rroq deb o'ylashyapti. Xo'sh, bellashamizmi? Yo'q, qo'rqyapsanmi? O'tgan safar yaqinimga ham yo'l olmagandik. Ikkita yo'lovchi bilan. Meni motorim buzug'ida. Kel, orani ochib qilamiz. Bar yopilishiga hali bor. Otangni olib borishga ulgurasan. Axir, piyonistaga qarab turish uchun ham kelding-ku bu yerga. To'g'rimi? To'g'ri, sal oshirib yubordim, tan olaman. Axir, bog'bonimizga otangning ustaxonasi juda yoqadi. Poygalashmoqchimisan? Kelishdik. Qani, olg'a. O'zingni bos, Deni, tentaklik qilma. Kryuger tamom bo'ldi. Boshladik.
Uyaltırma. Hali ko'ramiz. Yapon mashinalarining xolishida abjag'ini chiqarishimga sal qoldi. Sal qolgani hisob emas. Sharmandak chiqmasidan qorangni o'chir. Politsiya. Jessica. Lanati. Ancha o'zib ketdingmi? Unchalik emas. Abjag'ini chiqarishimga sal qoldi. Sal qolgani hisob emas. Sharmandan chiqmasidan qorangni o'chir. Mana bunday ketdik. Va 4-chi tezlikda uni ortda qoldirdim. Krüger, Kendall, men bilan yuringlar. Qolganlar mashg'ulotga. Ketdik. Yuringlar. Kalla bormi o'zi? Uzr. Ko'chada manmanlik qilmanglar demaganmidim? Otalaringga qo'ng'iroq qilaman. Dadam Krugerni dabdala qilganim uchun maqtadi. Baribir u bilan gaplashaman. Darsinga bor. Haddingdan oshib ketyapsan, Deni. Shuni sezyapsanmi? Aqlli yigitsan deb o'ylagandim. Senga yana nima kerak? Kechiring. Yana nima kerak deyapman. Men ahmoq poygaga ruxsat bersammikin deb o'tiribman. O'qishlari yaxshi, ustaxonada ishlayapti, ehtimol arzir deyapman. Kalitni ber. Mas'uliyat degan narsa yo'q ekan senda. Mas'uliyat haqida safsatda sotmay qo'ya qoling. Rafiqangizni bolasi bilan tashlab ketdingiz. Endi 17 ga kirding, nimani ham tushunarding? Otangiz sizdan yuz o'girsa qanaqa bo'lardi? O'shanda 10 yoshda edim. Birgina xato uchun butun umr afsuslanish nimaligini bilasanmi? Odam boriga qanoat qilib, yashashni ham bilishi kerak. Bo'ldi bas, kalitni ber. Endi mashina haydamaysan. Siz shunchaki menga hasad qilyapsiz. Siz erisha olmagan narsaga men albatta erishaman. Ko'rasiz. Kalitni ber. Ber deyapman, tentak. Salom. Jessica, mumkinmi? Senga nima kerak, Deni?
Aybdorman, ammo u yerga poygada qatnashish uchun bormagandim. Unda nega bording? Musobaqa oldidan shunchaki tomosha qilmoqchi edim. Nega meni aldading? Bilmadim. Los Angelesda homiyim bor edi. Katta kompaniya. Hammasini boy berdim. Qanday qilib? Bunisi muhim emas. O'sha poyga haqida eshitishim bilan yana omadim keldi deb o'yladim. Unda bekorchilikdan boshini aylantirib yurgan ekansan-da, a? Yo'q, nimalar deyapsan? Unday emas. Hayotda poygadan ham muhimroq narsalar borligini bilmasmiding? Uzr so'ragani keldim. Nega mazah qilyapsan? Shunday deb o'ylayotgan bo'lsang, yaxshisi ket. Jiddiy aytyapsanmi? Bora qol. Labay. Dada, yordam bering. Qayerdasan? Omonmisan? Ha. Latima deymi? Tuzukman. Ishonching komilmi? Sopa sog'man. Nima bo'ldi? Kimdir tormoz tizimini buzib qo'yibdi. Nima yo'l belgisini ko'rmay qoldingmi? Aytyapman-ku, kimdir mashinamga tegibdi. Doim aybni boshqalardan qidirasan. Xaloq bo'lishing mumkin edi. Kallangni ishlatsang-chi. Senga nima bo'lyapti, o'g'lim? Yordamlashib yubor. Alo. Oyjon. Deni. Uyga qaytsam maylimi? Deni. Agar uyda senga yaxshi bo'lishini bilganimda, u yerda bir zum ham qoldirmagan bo'lardim. Frank meni yomon ko'radi. Unga ortiqcha yuk bo'lyapman. Hech qachon kerak bo'lmaganman. Yo'q, adashyapsan. Seni o'zi olib ketdi. Deni, u bilan gaplashib ko'r. Frank seni yaxshi ko'radi. Uni kechirsang bo'lardi. Kechiring meni, oyijon. Sen ham meni kechir. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni.
Nega bizni tashlab ketgansiz? Men taslim bo'ldim. Imkonsiz narsaga intilganim uchun hech vaqosiz qoldim. Vaholanki, ikkinchi o'rinni egallab, oilali, ishli bo'lishim ham mumkin edi. Maktabdan olib ketganim esingdami? Ketishimdan oldin. Yo'q. Issig'ing 40 ga chiqib ketgandi. Maktabdan qo'ng'iroq qilib olib ketinglar deyishdi. Onang ishda edi. O'shanda men ishlamasdim. Xullas, maktabga borsam, seni menga berishmadi. Chunki endigina tongi soat 10 bo'lsa-da, oyoqda tura olmaydigan darajada mast edim. Esimda yo'q. Biroq mana bu mashinada sayr qildirganingiz hamon esimda. Boshida mashinaning tezligidan a'zoy badanim titragandi. Ammo ko'p o'tmay o'zimni bosib olgandim. Chunki mashinani siz boshqarayotganingizni bilardim. Bilasam, ehtimol noto'g'ri gapirayotgandirman. Biroq o'shanda ketganim yaxshi bo'lgan. Juda yomon ahvolda edim. Qolganimda mendan hozirgidan ham ko'proq nafratlanardi. Nimalar deyapsiz? Sizdan nafratlanmayman. Shuncha vaqt mobaynida 1-2 marta ko'rganib borsangiz bo'lardi-ku. Ha. Yoningda bo'lishim kerak edi. Rahmat. Uyga Maxning mashinasida qaytaman. Salom, Kruger. Mashinang qani? Poygada qatnashasanmi? Mashinam dabdala bo'ldi. Qatnashmayman. Fernando qani? Axir BN o'ynash kerak. Menga BN kerak. Qo'lini yuvgani ketgan. Rostdanmi? Urinib ko'rsam maylimi? Ha. Dars qoldirmayotganing yaxshi. Lekin avval Ben Claire'ga aytish kerak bo'lgan gaplarni o'z so'zing bilan gapirchi. Haligi esla. U qimorboz. Bor budidan ayrilib, Claire'ning oldiga keldi. Uzr so'ragani keldi. Uzr so'ragani? Dan unikoh huzugini yutqazib qo'ygan. Kechirim so'rashning o'zi yetarlimikan? Haligi ahmoqlik qilib, vaqtida o'zini boshqara olmaganini aytadi. Juda soz. Yana nima? Avvalroq quloq solsam bo'lar ekan. Rahmat senga, deydi. Rahmat. Arzimaydi. Tanish chehra. O'tgan safargi gaplaring hali ham esimda. Bir ko'cha aylanib o'g'limni maktabga tashlab kelyapman. Eshitdingmi, bolalar poyga tashkil qilishibdi, xuddi bizga o'xshab. Faqat bu gal kenda o'yitibdi. Ozgina o'tibdi. O'g'ling o'lsa ham yetolmasdi. Jetning mashinasiga ustaxonamning yarmini sarflaganman. Undan zo'ri yo'q. G'olib chiqsa ustaxonam yana ham gullaydi. Butun maktab menikiga kelib, bor budini tashlab ketadi. Tushunarli.
Bilasanmi, o'g'lingdan tuzukroq poygachi chiqadimi, yo'qmi bilmadim-u, ammo ustaxonangni Kryuger va o'g'li deb atasang bo'ladi. Gap bunday, Jimmy. Mashinani temir tersak bilan boyitgan yaxshi. Lekin ulardan samarali foydalanish hammaning ham qo'lidan kelmaydi. Voy yaramaslar. Salom. Tinchlikmi? Bugun maktab poygasida qatnashish uchun ruxsatnoma topshirishning oxirgi kuni. Bor bo'lsa, olib kelinglar. Ruxsat berishgandan xursandman. Poygada yordam berasizlarmi? Bo'lmasam-chi? 3 kun vaqtimiz bor. Buni boshidan yig'amiz. Butunlay. Yana bitta yordamchi kerak emasmi? Rahmat. Ikkita qanot, oldingi o'q, radiatorning asoslari, sovutgich, ikkita amortizator. Hammasi bo'ldi. Iloji yo'q. Juda qimmat. Bo'pti. Ertaga maktab, uylarga bora qolinglar. Ertaga bir gap bo'lar. Salom, Rendi. Seni ham. Mashinamni olish fikridan qaytmadingmi? Frank! Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi og'ayni. Ko'rganimdan xursandman. Xo'sh, xizmat. Mana bu ehtiyot qismlar kerak. O'g'limga. Qo'yil. Ha, maktab poygasida qatnashyapti. Mashinangizni sotdingizmi? Ha. Qolgan narsalarga ham yetsa kerak. Ilk bo'lgan o'sha mashinada yutgansiz-ku. O'tmishni qo'yib, kelajakni o'ylash vaqti keldi. Rahmat, dada. Arzimaydi. Yordamlashib yubor. O'ng tomondagi tugma shlangni shishiradi.
Chap tomondagisi azot haydaydi. Kendallning mashinasi 2 Ha, GT 40. Arzonroq qilishning iloji bormi? Raketa yonilg'isi. Qaray, ma'qulmi? Juda soz. Ovozi ham yaxshi. Sizlarga sovg'am bor. Sovg'alarni yoqtirmayman. Kryuger ustaxonasi. Reklama zarar qilmaydi deb o'yladim. Mayli. Deni ustaxonada xorijiy mashinalarni ta'mirlamoqchi. Barakalla bolalar, ertaga poyga. Dastas tomonidan tashkil etilgan maktab poygalariga xush kelibsiz. Bugungi musobaqada 32 ta maktabdan 65 nafar poygachi qatnashmoqda. Oldinda 6 nafar poyga bilan qatnashayotgan Bradford maktabi. Ular orasida Kendall ustaxonasi jamoasi vakili Jack Kendall yetakchilik qilmoqda. Havaskor Danny Kruger esa motori 4 silindrli poyga mashinasida ishtirok etmoqda. Musobaqadagi boshqa mashinalarning motori 8 silindrli. Ko'ramiz, mitti mashina qanday hunar ko'rsatar ekan. Musobaqa homiylariga alohida minnatdorchilik bildiramiz va hamma ishtirokchilarga omad tilaymiz. Tayyorgarlik ko'raveringlar, men ro'yxatdan o'taman. Yaxshi. Mashinaning ham ko'rsatkichlari chakki emas. Tamom bo'ldim deya ber, Kruger. Tayyorlanib tur, adabini beraman. Otasi qanday bo'lsa, bolasi ham shunday bo'ladi. Jamoat tanlashda adashdingiz. Dugona tanlashda adashganga o'xshayman. Bo'ldi, e'tibor berma ularga. Xayolingni jamlab, mashinaga o'tir. Ushla. Hammas joyda. Juda soz. Start chizig'iga bora qol. Dastni flash deyarli tugagan. Birinchi davrani ko'pi bilan 13 soniyada bosib o'tishing kerak. Bunchalik qiyin emas. So'nggi dastni flash davrasi. Danny Kruger Subaru'da. Uning raqibi Alex Dodd Ford Mustang rusumli mashinada. Washington yuqori sinflar maktabi vakili. Dodd yuqori tezlikda qo'zg'olish uchun mashq qilmoqda. Dennyning mashinasiga bunday qilish shart emas. Kruger biroz imillagani bois Mustang raqibini ortda qoldirdi. Ko'ramiz, Kruger unga yeta olarmikan. Alex Dodd 1229 soniyada marraga birinchi bo'lib keldi. Kruger biroz kechikdi. Hoy,
Ha, bilaman, bilaman. O'zingni qo'lga ol. Ishqalanish kuchidan ko'ra kuchliroq ekan. Buni kutmagandim. Poyganing yarmida tezlikni oshirdim-ku. Endi har bir davrada yana ham chaqqonroq bo'lishing kerak. Ko'pi bilan 12 soniya. Kechiksang o'yindan chiqamiz. O'zingni qo'lga ol. Poygachilarni qutlab qolamiz. Birinchi raund boshlanyapti. Start chizig'ida Grand Warner. 59-yilda ishlab chiqarilgan mashinada. Grant yoz bo'yi musobaqaga jiddiy tayyorlandi. Imkoniyatlari katta. Uning raqibi Jake Kendall. 2011-yilgi Mustang rusumli mashinada. Birinchi davrada eng tezkor mashinalar saralab olindi. G'olib bo'lishini raqibiga bashorat qilmoqda. O'ziga qattiq ishonyapti. Uyga shatakda qaytadigan bo'ldi. Jake Kendall 10190. Endi navbat Denni Kryuger va Kevin Pickerga. Ko'ramiz. Denni bu gal qanday qo'zg'alarkan. Ularga omad tilaymiz. Deni tezlik bilan Pikerni ortda qoldirmoqda. Kryuger 11.40 soniya natija bilan keyingi bosqichga o'tdi. Dvigateli 4 silindrli mashina uchun yaxshi ko'rsatdi. O'zining kuchli tulporida. Mohir poyga chiqib, yigitlarni ortda qoldirishi mumkin. Andrea Paus navbatdagi bosqichga o'tdi. Bellashuv juda murosasiz. Omishlaring qalay? O'zingizlar qalaysizlar? Ko'rganimdan xursandman. Sizlar ham qatnashyapsizlarmi? Yo'q, Kryuger bilan kelganmiz. O'g'ona mashinasi. Ajoyib mashina. Xuddi 4 ga o'xshaydi. Chorak finalda Brett Birdlik Clinton Johnson va Denni Kryuger o'zaro bellashishadi. Kimning mashinasi kuchliligini hozir ko'ramiz. Klint g'ildiragini qizdirayotgan bo'lsa, Denni xotirjamlik bilan ishorani kutmoqda. G'olib yarim finalga yo'llanma oladi. Barakalla. Birinchi yarim finalda Andrea Paus Bradford maktabi vakili Jake Kendall bilan bellashadi. Thank you.
guvohi bo'lganingizdek, Jek Kendall final bosqichiga yo'llanma oldi. Ikkinchi yarim finalda Miguel Sanchez o'zining yuk mashinasida Krugerning Subaru'siga qarshi chiqadi. Salom Tom. Salom Bill. Karl, bu kishi Tom Briggs. Omonmisiz? Tanishganimdan xursandman. 3 ta shogirding yarim finalda, barakalla. Kim yutadi? Nima taxminam qilmaysanmi? Ko'rsatkichlar yaxshi, hammasi joyida. Tayyormisan? Unga bir qara. Motori juda kuchli. Startda sendan oshib ketadi. O'zingni yo'qotib qo'yma. Bo'shashmasdan ta'qib qilaver. Davra yakunida albatta ortda qoldirasan. Poygada turli tuman mashinalar qatnashmoqda. Qiziq, to'g'rimi? Ha. Krugger marra chizig'i yaqinida raqibini quvib o'tdi. Xonimlar va janoblar, Krugger finalda. Nima? Barakalla o'g'lim. To'g'risini aytsam, bunday bo'lishini kutmagandim. Subaru'ning finalgacha yetib kelishi kimni xayoliga kelibdi deysiz? Endi Krugerning oldida eng qiyin vazifa turibdi. Jek Kendall musobaqa davomida Dennydan yaxshiroq natijalar ko'rsatdi. Denny faqat mo'jizaga ishonishi mumkin. Yoki mashinasiga yana 2 ta silindr qo'ydirish kerak. Nima qilyapsan? Bosimni oshiryapman. Yo'qsa o'zib ketolmayman. Denny, nima qilyapsan? Hammasi eng yuqori kuchlanishda ishlayapti. Nima? Yarim yo'lda qolishni istaysanmi? Yana bir atmosferaga oshirsak yetarli. Shunda imkoniyat paydo bo'ladi. G'olib chiqishning boshqa yo'li ham bor. Qanday? Yuqori tezlikda keyingi bosqichga o'tish orqali. Bu juda xavfli-ku. Yo'q, xato qilmasang bo'lgani. Ruhingni tushirma. Krugerning o'g'liga bosh kelishga haqqing yo'q. Odamlar noto'g'ri tushunishadi, eshityapsanmi? Xasir. Hammasi tayyormi? Ha, rezinalarni almashtirdik, glushitilni ham. Tezlik oshdi, lekin qattiq bosma. Tushundim. Va nihoyat, maktab poygalarining final bosqichiga ham yetib keldik. Yuqori tezlikda keyingi bosqichga o'tish nima degani? Gazning tepkisini qo'yib yubormay keyingi tezlikka o'tish. Shunday qilsa eng yuqori tezlikka chiqadi. Hammasini yashin tezligida bajarish kerak. Adashish mumkin emas. Yo'qsa mashina ag'dariladi. Adabini ber.
Xonimlar va janoblar, marhamat tanishing, maktab o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan poygalar g'olibi Denni Kryuger. Barakalla o'g'lim, yanagi yozni ko'rishguncha. Rahmat. Maslahatingga amal qilaman. Qanaqa maslahat? Chet el mashinalarining ustaxonasini ochaman. Bu yerga kel.